Topan balasıdan keyin yer şarimiz mundaq jimib bakmagan edi. Zaman to'xtab, her şey chunqur nafas ilayotgan bu minutlarda parda orqasida nihoyat radikal fikrlar, o'sish xarakterida jiddiy harakatlarni qilayotgan edi. Bu kunlarda kelgusining rangi oydinlashyotdi. G'arbning siyosiy tuzilmasi, pul muomala sistemasi va bexatarlik nazariyasi gumron bo'ldi. Endi yangi siyosiy tuzilmalar o'rnatiladi. Yangi buyruqlar beriladi. Yangidan harakatlanadigan darajadan tashqari cho'ng davlatlar borliqqa keladi. Endi sharq, g'arb sharq bo'lishi mumkin. Yangidan qurilgan davlatlar dunyo sahnasiga chiqa oladi. Ammo cho'qida hammin kontrol qilib turadigan qurilma. Davlatlarni, davlat boshliqlarini, hatto har bir yer shari grajdanini markazdan kuzatib turadigan bir ko'z qo'yilishi oldida. Yer shari strategiyasi uchun yangi bir hayot xaritasi sizlayotdi. Hammani qaytadan boshlaymiz. Hazır kelgüsünün rengi aydınlaştı. İntayin radikal bösüşler başlandı. Bütkül dünya öylürgü solandı. En adli kişilik münasebet akırlışıqa tas kaldı. Kişiler bir-birden kaçıp özünü kovdudu. Hükümet organları toxtamasdan uyinizde kılın teşvikatını kıldı. Mescitler takaldı, Kabe takaldı, Suudi saraylar takaldı. Tımtaslık düşüngen şehirler yeni dünya düzülmesi için onu çıkaldı. Şehirlerde koçağı çıkış meni kılındı. Tədqiqatçılar neçə 10 yıllardan beri yeni dünya tuzilməsinin qurulduğanlığı doğrusida agahlandırıb geldi. Bütün devletler merkezi sistem tərəfindən baş quruluş aldırıb durmadı. Amma biz bu paket nazır his qılanmadık. İşlarning bundaq tez hem rəhimsiz bir şekilde o'ttirg'i chiqishini o'ylab bakmagan edik. Biz onun nima ekanligini bilmaymiz, ammo kelgusi rangining nima ekanligini bilishga tirishayotimiz. Bugungi kunda yer yuzida nurg'unlagan mustaqil davlatlar bor deb qaralmoqda. Ammo biz bu davlat hukmronlarining o'z davlati va xalqlariga munosabatlik oddiy ishlardimi o'zlarining mustaqil qaror chiqara olmayotganligini ko'ra olamiz. Dal mushu paytda maxfiy dunyo davlatining realligi va noma'lum yoshirin kuchlarning omili o'tirg'i chiqyapti. Bu sababdan bugungi dunyoni boshqarishga urinayotgan maxfiy qo'llarni bilishga tirishayotganimizda bir dunyo davlatiga duch kelamiz. Bir qancha oiladan tarkib topgan parda orqasidagi qo'llar bir turkum guruhlarda harakat qiladi. Bu guruhlar urush boshlash va to'xtatish, siyosatni almashtirish, o'sim nisbatini o'rnatish, tushirish, ideya bo'linishini saqlab qolish, hatto kechlik tomoq vaqtida asosli vizitlarni tekshiradi. Bu arxiv ko'rinishda maxfiy dunyo davlatining boshqaruvchilari va ularning qilayotgan ishlarini yaxshi kuzatadigan bo'lsak, bo'libmi O'rta Sharqdagi davlatlar hamda taraqqiy qilayotgan davlatlardagi o'zgarishlarga qaraydigan bo'lsak, hammasining ularga bog'liqligini ko'ra olamiz. Ular aql ambarlarini setib olgan. Yüzlerce aqllar ular uchun xizmat qiladi. Dunyoga odillik bilan qaraydigan bo'lsak, insoniyatning yangi tahdidga duch kelayotganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Parda orqasi qiziquvchilar bo'lsa, uchurlarni to'playdi. Tarix, tajriba va fursatlarni birlashtiradi. Ular bu tahdiddan qanday mudofaalanishni o'rganadi va bu tahdidga qanday taqobil turishni allburun boshlab bo'ldi. İnsaniyat tarixida ko'plagan zo'r buzg'unchilik va vabo ahvoli yuz berdi. Afetler, beyran bo'lishlar yer sharini zidlab turdi. Tarix qayta takrorlandi. Chislar asliga keltirilib qayta qo'zg'atildi. Yangi tashkilotlar, yangi gullanishlar barliqqa keldi. Nihoyat azobli ibratlar ilindi. Ammo keyin bu xatoliklar yana sodir bo'ldi. Bularning hammasi davlat va rayonlar bilan cheklanib qoldi. Bu vaboning tunji qitim tarqalishi emas. Ammo bu qitim yer yuzida u yetib bora olmaydigan yer yo'q. İlgirki yuqum ahvoliga o'xshamaydigani shuki, bu qitim bizning imkoniyatimiz, bilimimiz, sog'lomlik mahoratimiz, davolash usulimiz, davolash uskunlarimiz intayin kuchli. Biz bu tahdidga taqobil turish saviyasida. Ammo Xitoy vabosi yer sharining hamma yeriga jiddiy tarqalmoqda. Chislar asliga keltirildi. Yaxshi va nachar ishlar endi burunqidek bo'lmaydi. İnsanlar
uçur ve texnikada qo'lga keltirgan muvaffaqiyatlar bilan bizni ma'lum bir ishning chiqiga yetkazdi. Yepyeni dunyoga yetish uchun bir qadam qoldi. Virusning tarqalishi buni texnik tezlatdi. Hozir biz o'tmishga emas, kelgusiga nazar solishimiz kerak. Coğrafiyalik bayqashdan keyingi cho'ng mustamlikchilik boshlangandan buyon dunyoda tunji qitim bunday o'zgarish yuz berdi. Davlatlar ko'chirilishi mumkin, g'oyat zo'r nopos harakati bo'lishi mumkin. Hakimiyet yurgizish markazi diktator davlatlarni parchalab o'tishi va kuchli bo'lmagan millatlar boshqalarga qaytib o'tilishi mumkin. Ko'p davlatlarning tuzumlari yemirilishi mumkin. U g'arbiy sharqiy g'arbga qaytib keladi. U shimoliy janubiy shimolga aylana oladi. Yangi davlatlar o'tirg'i chiqishi dunyoni boshqaradigan klassik davlatlar yemirilishi mumkin. Kishilarning davlatga bo'lgan tonishi va davlatning tonishida o'zgarish bo'lishi mumkin. Siyosiy til, siyosiy tashkilotning shakli o'zgarishi mumkin. Qaraganda g'arb ishlab chiqargan, dunyoga tashabbus qilgan va dunyoviy nutuq va tartibga aylanadigan hamma narsa og'irlashgandek qiladi. G'arbning markaziy kuchi allaqachon g'oyib bo'ldi. G'arbning qimmat qarashlari tubdan o'zgardi. Sarang, talviy ideologiyalar o'tirg'i chiqa oladi. Kuch qumini qaytadan aniqlag'ili bo'ladi. Bugungi pul muomala sistemasi, mavjud siyosiy tuzilmasi, yer shari bexatarlik nazariyasi gumron bo'ldi. Hatto g'arib bo'lmasligi mumkin. Eng xatarlik shuki, oila qurilmasi cho'kkan kapitalizm jamiyati yangi dunyo tuzilmasida bu holatni butun insoniyatga meros qoldirishi mumkin. Necha yuz yillik tarixning oxiri keldi. Yangi bir kun boshlanish oldi. Yangi dunyo qurildi. Buning ustiga bu dunyo urushidan keyingi mezgilga o'xshamaydi. Bu qaramoqqa texnik keskin o'zgarishga o'xshaydi. Yangi siyosiy buyruqlar o'rnatiladi. Yangi iqtisodiy andiza taraqqiyot qiladi. Yangi savdo liniyasi iste'mol odati boshlanadi. Yangi siyosiy harakat, yangi hayot andizasi taraqqiyot qiladi. Boylik, bozor va ommani boshqarishga munosabatli yangi nutuqlar, yangi modellar taraqqiyot qiladi. Albatta insoniyat o'zi erishgan bilim va tajriba bilan bu tuzilmani yangishga urinadi. Ammo kelgusining shakli oydinlashdi. Nimaga duch kelganligimiz aniq. İnsaniyetning kelgusi butunlay yepyeni. Biz yangi davr, yangi asr, intayin radikal bo'siz boshqarishga kirgandek turibmiz. Yepyeni dunyo barpo qilindi. Yer o'zini asliga keltirdi, insoniyat o'zini asliga keltirdi. Albatta insoniyatning bir taqdiri bor. Dunyo, maxluq, muhit, tabiatni va insonlarni yaratgan Allohning taqdiri bor. Yangi asrdan keyingi ilohiy taqdir nima biz bilmaymiz. Biz kelgusini bilolmaymiz, ammo bizga berilgan uchurlarni bilamiz. Qayergacha bora olamiz? Bularga asosan biz tajriba va kurash usullarini topa olamiz. Balkim biz bu aramdan keyin butunlay yangi dunyoga ko'z ochishimiz, texmi adil, texmi bir insoniy, texmi tabiiy, o'zimizga texmi hurmat qiladigan, texmi kamtar bo'ladigan. Bu qitimliq virusdan keyin insonlik o'zini asliga keltirdi. Inson to'xtab o'ziga qaraydi. Biz kim, qayerga boramiz, qanday dunyo va qanday hayotni orzu qilganligimizni o'zimizdan so'raymiz. 200 yilning oldida boshlangan Rothschild va Rockefeller oilalarining dunyo iqtisodining 90%ni qo'lga olishining boshlanish jarayoni intayin qanliq kechdi. Ular 1 va 2 dunyo urushlarining taqdirini belgilashda muhim rol o'ynadi. O'z vaqtida Yalta yig'inida to'plangan bir qancha jallod ming bir ta'sisga qurilgan Sharq Turkiston Jumhuriyatini Xitoylarga setib o'tdi. 2 dunyo urushidan keyin har davlat o'z holi bilan bo'lib ketdi. O'tgan kunlarimizda qurilgan cho'ng tashkilotlardan mas'ullar Mossad, CIA, FBI, KGB'ga o'xshagan bular o'z davlatining manfaati uchun jon jahli bilan harakat qildi. G'arb falsafalariga qadar ta'sir ko'rsatgan kuchliklar yashaydi, ojizlar o'ladi iddiasining orqasida dunyoda nurg'unlagan qonliq o'yinlar o'ynandi. Yangi davlat qurish, mavjud hokimiyatlarni yiqitish, yangi hokimiyatlarni qurish, qutublashgan dunyoni vayron qilib, hokim mutlaq dunyoning qurilishi uchun to'xtamasdan harakat qilindi.
Texi tünügüngiçe dünya Şarkı Türkistan'ı ve o yerda yaşayotgan Uyghur milletini allaqachon unutib ketgan edi. Ezelden ak köngül, medeniyetlik, insaniyetga hech ziyini yo'q bo'lgan bir millet kuchliklar yashaydi, ojizlar o'ladi degan so'zni qat'iy qabul qila olmaydi. Uyg'urlar soddalik, axloq, ak ko'ngilligi bilan keskinlik va radikal fikrlar o'rtasidagi tenglikni saqlay olmay, o'zlari e'tiqod qilib kelayotgan dinining yo'l yo'riqlaridagi tajovuzchilikqa qarshi umumyuzlik urush qatnashish prinsiplarini asta-asta unutib, mustamlikaning qurboniga aylanib ketdi. Altı yüz yıl davom qilgan Osmanlı hakimiyeti kuchlik bo'lish, ojiz bo'lmaslik prinsipi bilan hakimiyetining qo'lidan ketib, mustamlikaga tushib qolmaslik uchun podshohlar o'z bolalarini o'ldirdi. Turklarning tajovuzchilikka qarshi oxirgi tiniqqicha urush qilish prinsipi ularning hakimiyetini saqlab keldi. Bugungi ikki qutbning biri bo'lgan ruslarmo davlatchilik iddiasidagi davomli urush qilish prinsipida cho'ng turib keldi. Türkler maxfiy dünya güçlerininki tarihi hareketlerini ezelden kuzatib kelgan edi. Ve ularning bir qancha qatimliq Türk devletini vayron qilish xarakterdagi o'yinlarini mag'lub qildi. Ammo ojizlik boshqa Türk devletlerini 100 yillik mustamlikaga mahkum qilib Türklerning asli ve medeniyet tacı bo'lgan Uyg'urlar davomli mustamlikada qoldi. Buyuk kuchlar Sharq Turkistondagi g'oyat zo'r boylikqa qiziqqan bo'lsa-mu, Xitoyning ishlab chiqarish iqtisodidan keladigan naq foyda ularning ko'zini qora qildi. Ba'zi siyosiy yo'llarimiz mustaqillik sharti bilan taklamakan ostidagi zo'r boyliklarimizning bir qismini ularga tanlagan bo'lsa-mu, ular qiziqmadi. Chunki ular yer shari bizning deb o'ylaydi. Uyg'urlarning bundaq uzun mustamlikasida qilishida buyuk kuchlarning mas'uliyati bor. Afg'oniston, Checheniyada, O'rta Sharqda, Afrikada millionlarcha inson oshkora o'ldirildi. Ammo Sharq Turkistonda Uyg'urlar tamoman maxfiy o'ldirilib keldi. Bu qatliamlarga insoniyat dunyosi pisand qilib qo'ymadi. Uyg'urlar bugungacha bir qancha qatim setildi. Falastindagi o'zining millatiga ega bo'la olmagan arab davlatlari, Sharq Janubiy Osiyodagi taraqqiy qilayotgan davlatlar va Sharqiy Yevropadagi bir qism kambag'al davlatlar Xitoyning orqasiga o'tishga boshladi. Eng yarashmag'ili shu bo'ldiki, texi yaqinda kichik bo'sh xaritasini o'zgartirib, Xitoylarning Uyg'urlarga atgan terror qalbga ko'z yumdi. Barack Obama davri kelganda Washington Uyg'urlarni yana bir qatim keyinga suribdi. Ba'zilar Turk davlatining Uyg'urlarni setib etganligini tilga oldi. Yevropaliklar bir qancha qatim turklar nemishqa sizlarga yordam qilmaydi deb so'radi. Hokimiyat beshidagi partiyaning Xitoy bilan apoq-chapoq bo'lishi vaqtlik bo'lishi mumkin. Bizning javobimiz shuki, turklarning bizni setib etadiganligiga ishonmaymiz. Agar unda qilib qolsa, kelgusida har ishning so'roqini qilamiz va intiqomni olamiz. Buyuk kuchlar bir mezgil Sharq Turkistonning to'lqini yepib qo'ydi. Xitoyning taraqqiyotini qo'llagan iqtisodiy kuchlar bir kuni Xitoyning dunyoga zo'migarlik qilganligini bilsa-mu, vaqtni 10 yil keyin suribdi. Bu 10 yil ichida Xitoy razil maqsadni chiqishilib, yer shari xarakterdagi cho'ng iqtisodiy qurilishlardan bir qanchani ro'yobga chiqarib oldi. 2 yil ichida Sharq Turkistonni turmaga aylantirdi. Uyg'urlarni assimilatsiya qilishning oxirgi qismini jiddiy o'rindashga kirishdi. Ahvolimiz intayin chatoq bo'layotgan edi. Xitoylar bizni mangu besib olish strategiyasini qat'iylik bilan ijro qilayotgan edi. Allohdan boshqa umidimiz qolmadi. Amerika bilan Xitoyning kunda necha o'zgarayotgan tijoriy urushlari bizni gangirtib qo'ydi. Parda orqasidagi iqtisodiy kuchlar Arab bahori bilan bo'lib ketdi. İpek yo'li ko'zir bilan dunyoni aldayotgan Xitoy 120 davlatni orqasiga ilishga ozli qolgan edi. Washington jiddiylashmoqda edi. Dal mushu vaqtda Xitoy og'zini ochdi. Oxir Xitoy asli yuzini dunyoga ko'rsatdi. Xitoy necha yillardan beri tadqiqotini qilayotgan virusni bardil dunyoga qo'yib etdi. Mana endi Washington og'zini ochdi. U butun dunyoga Xitoy zo'migarligiga qarshi psixik urushiningki o'tini yoqib berdi. O'z vaqtida Xitoyning taraqqiyotiga dunyoning ishkini ichib bergan iqtisodiy kuchlar ko'nikini bosdi. Milliardlarcha inson uylariga so'mlayotgan mushu paytda Amerika va Yevropadagi ba'zi davlatlarning ko'chalarida askarlar va tanklar jiddiy harakat qilayotgan edi. Amerika butun davlatlarni orqaga ilishga tirishayotdi. 20 yildan beri Xitoyning ancha-muncha tashlab bergan so'nggi ko'nib qolgan g'alchi davlatlar vaqtliq ikkilanishida qoladi. Yer shari ekologiyasininki bir tinib oladigan vaqti keldi.
70 yıldan beri Uygurlar için mundaq çoğun fırsat kelip bakmagan idi. Xitayning virus adamları bütün dünyaya tarap ketdi. Dünya bu balaya afetning oldini olish uchun jiddiy harakatda, insoniyatmi Xitoy virusi qarshi jiddiy harakatda. Eng muhimi, yangi dunyo tuzilmasini belgilaguchilar Xitoy davlatini gumron qilib o'tishning vaqti kelganligini dunyoga his qildi. Har inson Xitoydan nafratlanishga boshladi. Xitoy, Hindiston, Rossiyadan iborat Osiyo zumgarlarining yangi dunyo tuzilmasini qurish plani ash bo'lib qolgan edi. Ular Amerikani yangi dunyodan ayirib o'tmoqchi bo'lib. Eng muhimi, 2020-yili Uyg'urlarga nihoyat cho'ng bir fursat keldi. Buyuk kuchlarga yandash CIA, FBI, KGB qatorliq dunyoviy cho'ng istihborot tashkilotlari Uyg'urlarni izlashga boshladi. Azaldan Uyg'ur qarindoshlarini ko'zir qilayotgan Türk davlati bo'lsa, chet eldagi birdan-bir qattiq kuchimizni ustunlik bilan egallab turibdi. Xitoy fashist hukmdorlari eng qiyin holatga keldi. 30 yildan beri Xitoy iqtisodining ish sur'ati eng to'van holatga tushdi. Iqtisodiy kuchlar dunyodagi ikki qutbning birisi bo'lgan Rossiyani o'xshash vaqtda qolib qo'ymoqchi. Rossiya iqtisodini xatarlik olibdi. Ikkala tarafda dushmani bo'lgan Turkiya virusdan keyingi yer shariga o'xshash bir qatam o'fdi bor. Biz İngilizlarni bugungacha tushunolmay keldik. Angliyaning Xitoyni qo'llashi bizni umidsizlantirdi. Qandaqli qilsin, Xitoy parchalanishdan qochib qutula olmaydi. Bu Amerika bilan tirkishish yo'lini tanlagan edi. O'yinni endi ko'ramiz. Uyg'urning tomosasini ko'rgan dunyo Xitoy virusining badalini xili to'laydigandek qiladi. Xitoyni muvaffaqiyatli parchalashda Uyg'urlarning roli intayin cho'ng bo'ladi. Uyg'urlar Xitoy zo'mgarlarining eng halqiliq yerga hujum qila oladigan birdan-bir aqlli millat. Butun dunyo ostida qolgan bu virus tahdididan keyin Uyg'urlar foydali shaklda tutib chiqadi. Yaqinda virus krizi tugaydi. Buning vaksinasini oldin tayyorlab qo'ygan dori shirkatlari nihoyat cho'ng foyda oladi. Bu buyuk shirkatlar albatta Amerika bilan yaqin kishilar. Kelgusida nurg'un kishilar Xitoy virusiga rahmat deydi. Dorini kimning tepishi biz uchun bek muhim bo'lmasi kerak. Bizga muhim bo'lgani hayot qilish. 70 yil ichida 55 millatning yerimini assimilyatsiya qilib o'tgan Xitoy fashistlaridan qutulib qolish. Maqsadimizni dunyoga anglitishimiz mumkin emas. Kuchliklar yashaydi, ojizlar yo'qoladi jumlasining ijrochilari fikr amaliyotini hozirmi davom qilmoqda. Urush qilamiz deganlar qutulib qoldi. Bir dunyo davlatining quruvchilari yangi dunyo tuzilmasida muhim bo'lgan narsa Uyg'urlarning mavjudligi yoki yo'q bo'lib ketishi emas, balkim piramidaning eng yuqori pallasiga chiqib dunyoga hujum bo'lish. Bugungi vaziyat chet eldagi Uyg'ur davosiga intayin foydali. Amerikadan keyin Angliya Xitoyni to'lam to'lashga arz qildi. Buningdan keyin Hindiston, Italiya, Pokiston, Turkiya balki bir-birdan hammasi keldi. Qanchalik ko'p inson o'lgan bo'lsa, to'lam summasi shunchalik cho'ng bo'ladi. Xitoy urush jinoyatidan cho'ngroq jinoyat bilan ayblanishi mumkin. Chunki u dunyoga biologik urush ochgan edi. Dunyo sahiyya tashkilotining moddalarida qanday bir davlat kasal ahvolini yoshirsa yoki qasddan tarqatish bilan boshqa davlatlarni sahiyya krizisiga uchrashiga sabab bo'lsa, ziyonkashlikka uchraguvchi barliq davlatlarga ziyonni to'laydi deb belgilangan. Xitoy dunyodagi butun davlatlarning ziyonini to'lashga majbur. Xitoyning virusi uchqagan har bir shaxsmo to'lam da'vosi ocha oladi. Xitoy virusini yoshirdi va virus odamlarni dunyoga taqdim etdi. Xitoyning bu biologik urushining isbotlarini keyingi qismlarimizda bayon qilamiz. Xitoy virusi yo'qolishi kerak. Xitoy hokimiyatimi yo'qolishi kerak. Eng muhimi, qandaqli bo'lsin, yangi dunyo tuzilmasida sahnada bo'lishimiz kerak. Chunki bizning bu dunyo e'tirof qilgan bir ko'zlarimiz bor. Alloh insoniyatni yaratganda bo'lib bergan bir oltin zaminimiz bor. 100 yillarcha yer shari xalqiga yetkazgidek boylik yoshirilgan tegli makonimiz bor. Yangi dunyoda yillardan beri sabr qilgan tegli makonning siyosiy qimmati qanchalik bo'ladi? Buningda zaminning sohiblari bo'lgan har bir Uyg'urning dunyo sahnasida ilib boradigan kurash amaliyoti muhim rol o'ynaydi. Yangi dunyo bizning hozir bo'lishimizni talab qilyotdi. Yangi dunyo tuzilmasida yana bir qatim setilib ketmasligimiz uchun hushyor bo'l deydi. Biz radikal qarorlarni ilishimiz kerak.